Esselamu aleyküm aziz qarindoshlar. Allah'ın güzel selamı hemminglarga olsun. Allah hemminglarni niyet qilgan ishlaringlarga muvaffaq qilsin. Yana bir tema so'zlaydigan fursatimiz bo'ldi. Har biringlar bilan yuz ko'rishdik. Bugungi temamiz Uyg'urlarda milliy ruh tarbiyasining zarurligi va ta'xirsizligi haqida. Milliy ruh tarbiyasi elib berish zarurmi? Albatta zarur. Nima uchun zarur? Xitoylarning ruhiy buzg'unchiliklarga uchragan ma'naviyatimizdagi illatlardan qutulish, Xitoylar singdirgan ziyonliq ong, ruhiy holatlardan qutulish, fikr qilish usulimiz, qimmat qarashlarimizni jiddiy remont qilish, sog'lomlashtirish, har millatda bo'ladigan normal milliy his tuyg'uga kelish, burchimizni tunish, milliy istiqbol haqida to'g'ri o'ylash qatorliq ehtiyojlarning hammasi uchun milliy ruh tarbiyasi elib berishga, qaytadan shakllanishga ehtiyojimiz bor. Qarindoshlar, biz hammamiz odatda Uyg'urlarning bekli buzilib ketganligi, tuzitish mumkin emasligiga qadar ketgan passivizmlik qarashlarimizni o'tirib qo'yib qaqshab turamiz. Ammo bu bizdalik ko'rilgan chiriklikmi emas. Bo'libmi davlati bo'lmag'achqa, davlatning bir tutash yetaklashidan mahrum bo'lg'achqa, illatlarga petish umumiy ahvol. Davlat degan millatning otasi bilan o'xshash. Davlati bo'lmagan millat ko'chada qolgan yetim bolaga o'xshash bo'ladi. Uni bir ishga, yomon ishdan haydaydigan, to'g'ri ishga qil deydigan odam bo'lmagandan keyin uning buzilib ketishi normal ve muqarrarlik yani. Ben sizlarga Siyonizmning fikratchisi Theodor Herzlning gapini qilgan edim. Esinglarda bo'lsa kerak. Theodor Herzlning xotiralarini o'qisanglar, bugun ziyolilarimiz cho'ng biladigan Yahudilarning o'sha zamonlardagi ahvolini, axloqiy sapo, ma'naviy safolari jihatdan bizga o'xshab ketadiganligini ko'rasizlar. Theodor Herzl tashabbus qilgan Siyonizm va dunyo siyonist qurultiyiga qarshi harakat qilgan Yahudi guruhlarining bo'lganligini ko'rasizlar. Ya'ni bir-biriga qarshi nurg'un guruhlar. Qo'llamaganlar, umidsiz qaraganlar, qarshi turganlar bo'lgan. Shulardir. Bu taraflarga ko'ra bizdan bek farqli emas edi. Üstün tarafı bor desek Yahudilarning faqatla iqtisodiy jihatdan ustun edi. Men bir naql beray. Theodor Herzlning xotiralaridan bir naql. Taqib etilgandan beri o'tgan 2000 yildan buyon bir siyosiy liderdan mahrummiz. Bu biz bilan o'xshash bu tarafı. Men buni bizning eng cho'ng talihsizligimiz sifatida ko'raman. Bu yo'qlik biz uchun tarixda uchragan barliq taqibat va azoblardan yomon bo'ldi. Bizning iç-içimizdan tarqalish va yo'qlikqa qarab menishimizning sababi mana bu. Chunki hech kim bizni haqiqiy inson bo'lish yo'lida tarbiyalamadi. Hech kim tarbiyalamadi. Bizni bir kishi tarbiyalatamda yo'q. O'xshash. Muhimi umidni yuttirmaslik. Bu eng muhim. Ta ki 1948-yilda Isroiliya qurilganga qadar Yahudilar bir-birlari bilan uchrashganda yoki ayrilishib atganda
lisana haba'a beyur Yeruşalayim ne 2000 yıl zerikmey tekrarladı. Bu nima degani? Kelar yili Yerusalimda bo'lamiz inshaalloh degan. 2000 yıl zerikmey tekrarladı. Bizmi o'zimizga shundaqroq bir umid ifodasi bo'lgan jumlani odat qilib olaylik. Deylikki, kelar yil Qashqarda bo'lamiz inshaalloh degandek. Asli mavzuga kelaylik. Milliy ruh tarbiyasi balalarga qaratilgan tarbiya emas. Milliy ruhini yo'qotgan cho'nglarmi bu tarbiyaning obyektlaridan. Hammanglarga ma'lum, biz umuman milliy ruh tarbiyasidan mahrum bo'lganligimiz uchun oldi bilan cho'nglar tarbiyasiz. O'zi tarbiyasiz cho'nglar o'zining avlodlarini milliy ruh bilan tarbiyalamdi. Mumkin emas. O kadar o'qigan ziyolilarni ko'rdimki men. O kadar o'qigan angliq bir tabiiy bo'lishib qaramay Xitoylarni o'zining qon qarindishidek ko'rinadigan ajoyib manqurtlarni ko'rdim. Biz o'qimagan xalqimizdan nima deb og'rinamiz? Bunday ahvolda. Demak, bu balalarning qilli qaratilgan tarbiya emas bu. Cho'nglarg'imi bu tarbiya lozim. Ama cho'nglarga elib beriladigan tarbiya tashkilotlar vasitasi bilan toplangan joylarda ma'lum bir tashkillovchi tarafidan uyushtiriladi. Uni aile berib qilib olmaydi. Ama balalarga beriladigan tarbiyani her ata-ana ailede qilsa bo'ladi. Bu ailede qilish kerak deganlik emas albatta. Toplangan yerlarda tashkilotlarning meclis zallarida elib beriladigan faoliyatlarni qilish kerak. Şunlaşqa bu terbiyenin obyekti çoğunluğa olganda bunu teşkilatlar tarafından teşkillenip kılındığın bolğaçqa biz bu yerde balalarına esas qıyğan halda tilga alamiz. Birincisi terbiyenin birinci usuli ma'rif. En yaxshi metod ma'rif. Ana til kurslari, Qur'on kurslari orqali elib beriladigan tarbiyalash programmasi cho'qim milliy rang ilish kerak. Bu jihatdimi Turkiya eng yaxshi bir baza. Başqa davlatlardami mayli ana til kursi yoki Qur'on kursi bo'lsin, bir tutash darsliklarni asos qilib o'rgatilsa, texmi foydali bo'ladi. Bu jihatda cho'qim milliy kimlik ta'kidlangan darsliklarni asos qilish, davlat bayrog'i, davlat girbi qatorliq milliy kimlikning simvollarini ideologiya deb qaraydiganlar tarafidan tuzilgan malaz darsliklar ishlatilmasligi kerak. Chunki bizning milliy ruhga ehtiyojimiz var, millatchi bo'lishga ehtiyojimiz var. Bu jihatda Turkiyada avlod gruppasi degan bir grup var ekan, bular tarafidan nashr qilinayotgan jurnalga mushtarak bo'lish, oilalardami buni qo'llanish lozim. Bu ma'rif jihatdagi usul. Endi oilada. Hozir televizorlarda YouTube ochilgan bo'ldi. Qabronglar va televizorlar bevosita YouTube'ga bog'lanalaydi. Bu aqlli TV. Smart TV'lar. Şuna TV'larda daim Uygurca kartullar, Uygurca itotlar, Uygurca nakşılar, milli marşımız, Kur'an tilavetlerini koyup ailede bo'lgan chig'imizda bekav bo'lsaqlar, ya'ni bekavlab o'ttiradigan emas, ish qilayotgan bo'lsaqmi, uyning ichidagi ishni qilayotgan chog'dami
televizorni qo'yib qo'ysak, u quloqimizga kiraverdi. Biz ishni quloq bilan qilmagandan keyin bir tarafdan anglaymiz, bir tarafdan ishimizni qilsak bo'ladi. Bu televizor qo'yib qo'yilsa, ya'ni oila muhiti Uyg'ur puruqi bilan to'ldirilsa, balalarning tili Uyg'urcha chiqib qolmay, ruhimi Uyg'urlashadi. Bu haqda mening bevosita tajribam bor. Aslida bizning shahrimizda bir O'rta Osiyolik Uyg'ur oila bor edi. Ularning bu yerda tug'ilgan bolalari yoki nevrilarining tili ruscha chiqadi. Ruscha. Men bunga bekme hayron qolgan edim. Chunki bu muhit tamamen ruschaga yot bir muhit. Atrofda birmi rus yo'q. Ya Uyg'urcha ya inglizcha chiqsa, andan to'g'ri bo'ldigandek qiladi men uchun. Chunki o'zi Uyg'ur bo'lganlik uchun Uyg'urcha tili chiqsa to'g'ri, muhit inglizcha bo'lganlikdan ingliz tili chiqsa, bu aqlga uyg'un tuyuladi. Ammo bularning bu kichik bolalarining tili ruscha chiqadi. O çağda mening kichik bolam bo'lmag'achqa bevosita ta'siriyatim yo'q edi. Bu oilaga zang solsam, ular oilasida ruscha so'zlashar ekan bir-biri bilan. Hatto ba'zida ixtiyorsiz holda ruscha bilmaydiganlarga ruscha so'zlaganlar bo'ladi. Undan boshqa TV her daim ruscha programmalar qo'yiladi ekan. Men hamisha bolalarning bu yerlarda Uyg'ur o'lanmay qolishidan ansiraydim. Bu aile bana ilham manbasi oldu. Demek balalarını Rus qiyg'ili bo'lgan yerda Uyg'ur qilishqimi bo'ladi. Bu texmi afzallik tarafi bilan, ya'ni o'zimiz Uyg'ur bo'lganligimiz uchun texmi asarroq bo'ladi. Keyin Turkiyadan ballarım keldi. Aslida Rusça, Uyg'urcha so'zlaydigan bolalarım Turkiyada 3 yil o'qish jarayonida Uyg'urchani, Ruschani tamamen yeb, turkcha bo'lib kelgan edi. Men ularni qisqa muddatda Uyg'urga aylantirdim. Turkchani unutib qolish badaliga. Keyin bu yerda bir balamiz tug'ildi. Uyg'urcha muhit yaratdik. Uyg'urcha aloqa, ya'ni hammayla uyda Uyg'urcha so'zlashimiz. Uyg'urcha film, Uyg'urcha naqsha. Keyin hatto bu balamiz chalroq tili chiqqanda o'zi Uyg'urcha naqsh talab qiladigan, boshqa narsalarni xohlamay yig'lab tepishlaydigan bo'ldi. Endi bu Uyg'urcha naqshiningmi hozirgi zamon naqshlarini xohlamaydi-da. Ya xalq naqshlari bo'lishi kerak yoki muqam. U eng yaxshi ko'radigan naqsha Anam Qunaxon Dadam Karvon degan xalq naqshisi edi. U bu naqshini anglag'isi kelganda dada vata deydi. Shu naqshini qo'yib bermaguncha g'alvisi bes qilmaydi. Uyimizda har zaman milliy bayrog'imiz esiqliq edi. Bir emas, bir nechtisi. Kichik, chuvchilik 3 burjak bayroq derazaynikida, suhbat ustida bayrog'i TVning ustida, namoyish bayrog'i tomda. Gap qila oladigan bo'lgandan keyin bu bola, ya'ni 2 yosh, 3 yosh bo'lgan vaqtida meni ko'ta bayroqni suyman deb talab qiladi. Tomdagi bayroqni ko'taratdik, u bayroqni ishqi bilan suyatdi. 5 yoshgacha bir og'izmi inglizcha bilmadi. Tamamen Uyg'urcha so'zlaydi. Maktabga borgandan keyinmi har zaman Uyg'urchani asosiy til qilib kelyotdi. Dastlabki maktabga borgan chaqlarda muallimlarning Uyg'urcha bilmaydiganligidan hayron qolib yurdi. "Sarangmi Uyg'urcha bilmaydi?" deb shikoyat qilib keladi bizga. Ya'ni bu bolaning dunyosi Uyg'urcha bilib ketgan bo'lganlikdan go'yo Uyg'ur tili bir dunyo tilida, uni hamma odam bilish kerak.
Şoňlaşga o muallimleriniň uýgurça bilmesligi buning qabul kıýgysyz birine iş bolup duýuldy. Meniň şuwarym şu edi. Uýgurça bilmeýdigan alim bolsaň kerekiň ýok. Uýgur bol, işçi bolsaňmy meýli. Bäziler bunu hata diýdigandy. Emma bu meniň şuwarym. Eger bir Uýgur alim özüniň tilini bilmese, bu Uýgur alimi bilen İngiliz ýa-ki nemis aliminiň farky nime biz üçin? Onun yaratgan ýeňilikini mu terjime arkaly bilimiz, bununkini mi terjime arkaly bilimiz. Fark näde? Fark bizden bir alim çykdy dep maktanmakdan başga bir paýdasy ýok. Eger o alimde milletçilik, milli ruh bolsa, ana tilini ügüniş o kadar mı ters emas. Bu meniň garaşym. Çünki milli ruh, milletçilik ruhy bir energiýa bu. Bu bir işık bu. Xuddi muhabbetdeki işık okşaş. Küyek yani. Bunda bir işki. Onu bu tilini ügünüşke o kadar iştiyaklık galet keltirdi ki o belki bir qancha hepte içinde ponni ügünüp elişi mümkün. Ondan başka eğer o alim Uygurça bilmesemi, yaratgan keşfiyatıga Uygurça yoki Uygurçani eski saladigan bir isim koydu mu? Özünün Uygurluğunu her fırsatda jakalamdy. Özü erişken aşşan şeref yüksekliginden faydalanıp millet üçün iki ağız gep kılamdy. Etrafıdaki münasibet halkasındaki kişilerge milletinin derdini anlatamdy. Çünkü onun münasibet halkasındaki adamlarının hemmisi alimler, mutaxassisler olgaçka bunun täsiri intaýyn güçlük boludy. Bu bizning liderlarning küçüğünüdün mü täsirlik boludy? O eger bir ağız gep koysa. Eger bulardan biri mi yok bolsa, yani bunun hiç birini kılmagan bolsa, bu alimden bir Uygurça bilgen, Uygurluğunu saklagan işçi yaxşırak. Eger bu karışımda hata digiçiler bolsa, bundak bir alimning nime faydası barligini aytip baksa boludy. Men bu wagtda yıllar avval neşir kılıngan kitaplarımda tonulganlarning tonulgan sahnalarida Uygurluğunu oturup koyuş koymaslıkını çöğür degen halda iki misal vergen edim. Biri, yuqori avazlık, dolkunsuman, nakışçı Dilber Yunus. Bunu bilisiler. Anlaşımca hazır şivitsi demiş. Bir şivit bilen toy kıygan aldı. Yeni biri, yeni bir su üzüş çempionunun Türkiye'ye sığıngandan keyin gayip bolganlygy. O kanda gayip boludy, bir kişi rengi tutup eketken iş emas. Şu şan şeref yükseklikini saklayanmagan, yani Türkiye'ye gelgendan keyin içişke başlagan, Türkiye'de onu bir tenterbiye klubu kabul kıygan. Ama meşqi vaqtida barmay. Baldo ketip 5 qaygan ýerde jürüp, ahir çempionlukny tügütüp nol bolganda. Ola üze çıkkan sahnelerde hiç zaman Uygurluğunu ifadeliği yok. Bir insan eğer mening mevcutluğum, hayatım ve mamatım, netijem, şerifim, emgek meyvem, hemmisi milletim üçün degan ruhda bolmasa, şeref kazangan takdirde mi fakat öz üçin boludy. Şerifim öz üçün, tapgan pulum öz üçün. Şoňlaşga şu andymy bizde nurgun yetişken adamlarning baglyk hakkında ança-munça ýa-bir anlap kalymyz. Onun yetişkenligi odda ýerde hizmet tapalyganlygy bilen belgilenýär. Odda ýerden hizmet tapalygan jokary derejeli hizmet, jokary derejelik maaş. Emma yokulayatgan bu millet üçün kılıvatkan bir hizmet yok oturda.
Bu turdaki alim. Endi yana ailedeki milliy muhit haqida davom qilaman. Bugungi kelganda kichik o'g'limizning milliy marshimizni eng yoqtirib anglaydigan bo'lganligi. Hozir TV'ni o'zi ochib, YouTube'ni ochib, xohlagan narsani o'zi topadigan bo'ldi. Bir kunda necha qatim milliy marsh anglaydi. Hatto milliy marshni anglayotganda yig'lig'im kelyotidi deb o'mcharaydi. Başqalarımız tekrarlavermey başqa narsa qo'y desak, chunki men buni yaxshi ko'raman deb javob berdi. Bundan boshqa Xitoyning zulmlariga oid qisqa videolarni ko'rdi va doim Xitoy saqchilari yerda daqiritib so'rayotganlarni ko'rganida ko'ziga yosh elib, Xitoylar Uyg'urlarni qiynayotamdi deb so'raydi. Vatanim Sharq Turkiston. Sharq Turkiston bir jannat. Ammo hozir u yerda Xitoylar bor. Şoň Şarkı Türkistan'ı paskını kılıverdi. Men çoň bolsam Xitaylarni yo'qitib, vatanimni azat qilaman. Allah yolida şehit bolaman deb tekrarlab turdi. Namazda Şarkı Türkistan üçün dua qilganligini deydi. Nima deb dua qilding deb so'rasak, ey Allah, ey Rahman, ey Rahim deb taki o'zi bilgancha Esmaül Husna'dan bilge yırıqçı okup, andın ey Allah Xitaylarning beşik taş yağdırgın. Xitaylar beşini yesin, Uyg'urlarga yordam qilgin deb dua qilganligini deb berdi. Bularni biz birma-bir o'rgatgan emas. Bu faqat ailemizda hozirlangan milliy muhitning tabiiy mahsuli. Ama çoğun bo'lganda kim bo'lishiga hozir jazm qilish mumkin emas. Buni eskartib qo'yay. Endi kichik vaqtida menda bo'lgandan cho'ng vaqtida cho'qim shuning davomi bo'ladi deb biz kesitib aytolmaymiz. G'ayibni bilguvchi Alloh. Ba'zida kichigida yaxshi bolalar cho'ng bo'lganda boshqacha bo'lib ketishi mumkin. Kichigida bek kapsiz bolalar cho'ng bo'lganda yaxshi odam bo'ladigan ishlar bor. Shunga bu Nunga hech kim kepillik qilolmaydi. Buni oldin aytib qo'yayamdi kelgusida. Qanaqa bola hozir nima bo'ldi deydigan savol bo'lmasin. Ailedagi milliy kayfiyat, milliy atmosfera yaratishda avlod karton filmlari yaxshi qo'llanma. Buni balkim ko'pchilik biladi yoki bilmaydi. Avlod.com degan torbetda Uyg'urcha filmlar bor. Bu karton film orqali bir diniy savat beradi. Bu diniy savat Uyg'ur tili bilan so'zlanganligi uchun Uyg'urchasi uchun yordam bo'ldi. Buning ikki foydasi bor. Endi bu avlod gruppasining torbetida cho'nglar uchun filmlar bor. Masalan, Hazrat Ömer qatorliq ko'p qismli televiziya filmlari bor. Tarjimasi alayda yaxshi. Cho'nglarning ham diniy savat chiqarish uchun foydasi bor. Ham bu Uyg'ur tili muhiti bolalarga foydali bo'ladi. Milliy marsh ve başka jangovar marşlar. Bu aile, ma'rif, aile ve üçüncüsü de bu milliy marş ve başka jangovar marşlar. Bu terbiyenin yeni bir usulü. Müzik hakkında ilgili men Eynek'te dep ötkendim aytavur. Nemis feylasufı Friedrich Nietzsche'nin şu zamanda bu Nemis milletidimi bir buzuluş bo'lgan ekan, bir axloqiy yemirilish, ma'naviy yemirilish bo'lgan bo'lish kerak. Shuning uchun Nemis ziyolilari bu millatni qanday tuzish,
qanda odam qilish to'g'risida boshqa to'g'an bo'lish kerak. Buningga qarta bu Friedrich Nietzsche Germaniyani faqat muzika qutqizib olaydi degan so'zni qilgan. Men bu so'zni u Aynek'te bir maqolada naql qilgandim. Bu bir keyfi xiyali halda deb qo'yilgan bir so'z emas. Germaniyani faqat muzika qutqizib olaydi degan bu so'z hem rastilla reallikda aş muzikani g'ittan chekpasi Germaniyani qutqizib oladi degan gapmi emas. Hem shundaqla bu bir kulkilik ahmoqona xiyoli deb qo'ygan gapmi emas. Chunki muzikaning ruhni urg'utish, munglandirish, yig'i keltirish, qayg'uga selish, jushqunlashtirish rolining borligini ko'pchilik biladi. Ba'zi naqshlarni anglasak, izilib o'tirimiz, yig'lig'imiz keladi. Kallamiz, tefekkürümüz uzoq-uzoqlarga uchib ketadi. Ba'zi marshlar o'qilgan vaqtida jushqunlashib qanimiz urg'uydi. Bu hammalarning hayot tajribasida oldimizdan o'tgan bir ish bu. Bu nuqtada birmuncha Amerika filmlari va shu muzikaning insonni qanday ruhlantiradiganligiga oid. Maxsus şu muzikani tunishtiradigan film emas. Normal filmda shuning ichida biz ko'rib yetamiz ba'zi ko'rinishlarni. Shunday bir qistirma bor. Bir filmda bir yerasti nima suv osti farqida ro'y tushgan, hayotdan umidini uzgan nemis askarlari sulishab, gayeleri yığılab, gayelerinin nervisi biraz elişip, alıcı qilishib, ashuna qilayotgan vaqtida kapitan bu ahvolni kuzatib, darhol qaytib kirib, ishxonasi o'zining kayotasiga u yerdagi ko'pchilikka so'zlaydigan mikrofonga patefonda bir jangovar marshni aytavur, Germaniya hammadan a'lo degan marshni qo'ydi. Bu hamma bo'limlarda anglanadi. Bu muzika anglangan sirliqqa qing'ib yotgan, sulishab ketgan insonlar qaddini ruslab bir-bira tiklashadi va asta-asta og'zini pichirlatib marshga qaytilishga boshlaydi va oxirida hammasi dong qilishib buni bilib o'qib ketadi. Ama shunday bir ko'rinish bor. Bu bir filmda emas, jiq filmlarda bunday ishlar bor. Buni qarindoshlarning ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak bunday filmlarni. Ko'rganlari balkim bugungacha esida bo'lishi kerak. Biz milliy ruh tarbiyasi deganimizda qilinadigan ishlar nihoyat ko'p. Bulardan yana biri mana shu. Jangovar, jushqun, qonni urg'utadigan marshlar. Marsh tekstini yozadigan shoirlarimiz yetarli deb o'ylayman. Uyg'ur qalamkashlar nomida bir WhatsApp to'pi bor. His qilishimcha uningdagi Uyg'ur qalamkashlar xili bor. Mana shular milliy ruhni urg'utish mazmunida she'rlarni yozib ta'minlasa, muzikantlarimiz ahang ishlasa, bolalarga bu marshlar o'rgatilib, har xil to'planishlarda, faoliyatlarda o'qitib turilsa, g'oyat zo'r ruhiy qo'zg'atish roli bo'lganligini ko'rasizlar. Hatto uni biz cho'nglar o'rgansakmi bo'ladi, barabar o'qisakmi bo'ladi. Bu qonni urg'utadi, bu ruhimizni ko'taradi bu. Sharq Turkiston milliy marshini cho'qim hammamiz o'qiy oladigan bo'lishimiz. Yig'in, qurultay, murosimlarda cho'qim milliy marsh o'qish bilan boshlashni odat qilishimiz.
Buni ünalgıdan qo'yish emas, o'zimiz o'qiydigan bo'lishini tashabbus qilaman. Buning ruhiy urg'utish rolimi mo'lcharliksiz. Bundan boshqa ba'zi uzunroq inqilobiy she'rlarni naqsh qilg'ili bo'lmasa hech qisi yo'q. Balalarga bundaq she'rlarni yodiltib, so'rinlarda o'qitishmi milliy ruh tarbiyasida bir foydali usul. Endi qahramon ulgular. Ko'pchilik kommunist muhitidagi har doim kun tartibdan tushmaydigan qahramon ulgular masalasini esimizda tutgan bo'lsak kerak. Bu bir tasodifiylikmi emas, kommunistlarga xos bo'lib qolgan ish emas. Umuman ulgu orqali qo'zg'atish, ulgu orqali kayfiyat yaratish eng ta'sirli, eng amaliy, eng real bo'ladi. Biz o'zimizning milliy qahramonlarini ko'tarib chiqishimiz mümkün bo'lgunicha texmi yorqinlashtirib, texmi go'zallashtirib sunish orqali avlodlarimizning qalbida qahramonlikka intilish ruhi, vatan uchun o'lishga tayyor ruh, shehid bo'lishga intilib turadigan ruh yaratishga bo'ladi. Qahramonsiz bunday kayfiyatni qo'zg'ash tez. Onun için komünistler bunundan intayin usuluk bilen faydalandı bu usulden. Her daim bir ülgünü tikleydi. Onundan ki cemiyette bir hizmet grupları ya ki her urun, her yanın başlıklarının ağzı arkalık çakırık çıkarılıp falançıdan ügünüş, pukunçıdan ügünüşler. Ondan insanlar kozgutulurdu. Bu qahramon ulgular masalasi qarindoshlar bizda hozirgacha bo'lib boqmadi. Biz Xitoyning qahramonlarini o'rganish ulgimiz qilib shu safarbarlik ichida cho'ng bo'ldik. U sababdan Xitoylar bizning qahramonlarimizni ya bölgünçü deydi yoki yana bir nima deydi. Bu bizning qahramonlarimizni o'tirg'a chiqmaydi hech qachon. Darslik kitoblarimizdami Uyg'ur qahramondan bir nima ko'rmaymiz. Bir tasodiflik bilan o ilibbada Sadir Palvon bu ilibba kitobi kirib qolibdi ekan. Uningdan boshqa bir qahramonni bilmaymiz biz. Bunun için tariximizden qahramonlik haqidagi hikoyalarni mümkün bo'lgunicha bolalar tushunadigan shaklda oddiy bayon qilib berish. Ya'ni qayta bayon qilish. U normalda cho'nglar uchun yozilgan tarixlar bo'ladi yoki biografiya. U cho'nglarga xos. Kichik bola tushunmaydigan so'zlar ishlatilgan bo'lishi mumkin. Bunday hikoyalarni mümkün kadar addiylashtirib, addiy bayonga aylantirib, balalar tushunadigan shaklga keltirib, yoki qalamkashlarimiz balalar uchun balalar tili bilan qayta yezib chiqib, hozirlaydigan o'qishliqlarga kirgizish orqali ulgularga tayandirilgan yetaklash, qahramonlik ruhi yaratish. Yana bir metod. Şu anda Türkiye'de yeniden neşrden çıkan 100 meşhur Uygur namlı kitap bu cihetteki bir boşluğumuzun doldurdu. Bu kitapta bu 100 meşhur Uygur'un içinde alimler, şairler ve şundakla Xitayga karşı jang qilib jangda qahramonlik ko'rsatgan qahramonlarim bor. Ta ki Barin inqilobidagi Zeydin Yusufga qadar qahramonlar bor. Bu kitobni har bir Uyg'ur uyida saqlashga tegishli muhim kitoblar qatorida bilib setib olishi bir necha nuqtadan bir milliy burch hisoblandi. Biri Toluqsiz o'tirdi o'qigan bir qarindoshimiz 2 tomlik zo'r bir ilmiy asarni barliqqa keltiribdi.
qarindoshlar. O'zining puliga bostırıptı. Şuncha doktor, professorlar turgan yerda bu ajoyib g'ayratga opirin aytish majburiyatimiz bormi yo'qmi? Uni qo'llash majburiyatimiz bormi yo'qmi? Bir qarindishimiz Uyg'urlik uchun aqlini, vaqtini, iqtisodini qurbon qilgan yerda biz bir necha qurushga bu kitobni setib olsak, ham muallifni qo'llash bo'ladi. Texim muhim bir o'qishlikni uyimizda mavjud qilgan bo'lamiz. Bunun avlodlarimiz uchunmi foydali bir ma'naviy miros bo'lishligidan yana biz foydalangan bo'lamiz. Undan boshqa Sutuq Bug'raxon kitobxonasi ziyonga chidab mavjudlikni saqlayotgan bir kitobxona bo'lib, xos Uyg'urligimizni qo'g'dab qilishga ximiy turish bo'lsin uchun Uyg'urcha kitoblarning nurg'un turini boqilib, xalqimiz uchun mulozimat qilib turibdi. Ularni qo'llash boshqa natijasiz iyoni to'plashlarga pul verganga qaraganda natijalik bir ish. Ya'ni kitob setib olsangiz qo'llaganlik bo'ladi, ham bekorga bergan bo'lmaysiz. Kitob uchun bergan bo'lasiz. Bu har ikki taraf nafga erishadigan, texmi muhimi bugünkidek bir vaziyatda dunyoning nerede bo'lmasin bir Uyg'urcha kitobxonaning puttirab turishi biz uchun mo'lcharliksiz qimmatga ega bir ish. Shuna buning qimmatini bilsak, qadrini bilsak qarindoshlar. Hozirgacha bayrog'ini tonimaydigan bolalar emas, cho'nglarmi mavjud. Bu qadar ayib boshqa millatlarda balkim ko'rilmesi kerak. Bu intayin ayib qarindoshlar. Bu mugo yana mayli, kim bizdek bayrog'idan qochadi? O'zining milliy bayrog'idan qochishni nima desak bo'ladi qarindoshlar? Rezillik deymizmi, paskashlik deymizmi, munofiqlik deymizmi? Bayroqni bir tayoq va bir parcha lata deb o'ylaydigan kishilarga Theodor Herzldan yana bir naql beraman. Baron Maurus de Hirsch 250 million pul xarjlab davlatlardan qo'g'langan yahudilarni Argentinadan setib olgan yerlarga o'rinlashtirayotgan bir yahudi bay. Bu Baron Maurus de Hirsch degan. Theodor Herzl mushu bay bilan qilishayotgan söhbetida shunday deydi. Qanday bir bayroq chiqarishimni desam, siz masxar qilib, bayroqmi? O nimaki? Bir tayoq va bir uningga esilgan lat parchasimi? dedingiz. Yo'q, efendim, bayroq buningdan ko'p bir narsadir. Bir bayroq bilan inson boshqalarning oldiga yetib, ularni xohlagan yerga hatto arzu ma'vudga olib borishi mumkin. Arzu ma'vud bu Yahudilarning tushunchasidagi va'da qilingan tuproq. Yani promised land degani. İnsan bayroq uchun yashaydi, bayroq uchun o'ladi. Agar birisi ularni tarbiyalab yetishtirgan bo'lsa, ammo faqat va faqat bayroq uchun o'limga yugurib ketishi mumkin. Siz Prussiya imperiyasini nimaning vujudga keltirganligini bilamsiz? Xiyollar, naqshlar, fantaziyalar, qora, seriq va qizil bir parcha lata ve qisqili bir buyruq. Bu qizil, seriq, qora Germaniyaning bayrog'ining rengi. Bismarckning qilg'ini undan burun idealistlar tikkan daraxtni eg'itib mevasini terishdan iborat bo'ldi. Ko'p kitob o'qiysizlar, kitob qarindoshlarim, shuni bilasizlar bu Bismarckning kimligini. Bismarck 19-asrning oxirlaridagi Germaniyaning bosh vaziri. Shundaqla dunyo tarixidagi barmoq bilan sanaydigan mashhur siyosiyonning birisi. Bu yerda Theodor Herzl deyaptiki, Prussiya imperiyasini Bismarckning bu talanti borliqqa keltirmadi deyapti. Ash bijpacha lata ve ideologlar tarafidan o'tirib qo'yilgan dastlabida fantaziyadek, aql qabul qilgan olmaydigandek, xiyaldek tuyulgan shu g'oyaga oid ideal.
u muhitni yaratganligi uchunla Bismarck shu idealistlar tikkan daraxtni egitib mevasini latadi. O daraxtni tikkanlar uning orqasidagilar deydi, bayroq. Haliqi qora seriq qizil rangdan tuzilgan bayroq. Ya'ni Germaniya bayroqi. Bayroq mana shunday narsa qarindoshlar. İnsanlar bayroqlari uchun o'ladi. Biz bayrog'imizdan qochamiz qarindoshlar. Ayib emasmi bu? Men bizdek asoratdagi boshqa millatlarning a'zolariga bek zan solaman. Bu sababdan har doim birga ishlaysammi, gap ko'chilab qolaman. Sharoit yor bersa so'zlashib ozodlik ishlari haqida gapga solaman. Ularning ichidami o'z ra'yini o'ylaydigan, siyosiy faoliyatlardan uzoq turadigan, g'arbning hayot tarzida yashash qilib havas qiladigan odamlar xili bor. Boshqa millatlardan bor bu. Ammo shunday turibmi, ularning ochqishlarida, kiyimlarida ba'zida milliy simvollarni ko'rib hayron qolaman. O'zi bo'lmasa hech qanday faoliyatga qatnashmaydi va undan uzoq turdi-yu, milliy simvollarni ko'tarib oladi. Bayrog'i iznaklari bo'lsin, mayli ochqishliklari bo'lsin. Va bu hayron qilishim tufaylidan ba'zi chog'da so'rgan chog'larim bo'ldi. Sen siyosiy aralashmaysan. G'arb hayotiga cho'kib ketgan birisi. Milliy taqdiring, milliy vataning haqida qiziqishing yo'q. Shunda turib bayrog'ingni esabsan bu deb so'ragan chog'larim bo'ldi. U nayt hayron bo'lib, buning siyosiy bilan nima aloqasi? Bu mening milliy belgam bu. Siyosiga aralashmasammi, aralashsammi, men yana shu millatga tabiat bo'lsam. Bu mening milliy bayrog'im tursa, buning nima ajablanguchiligi bor deb javob berdi. Qarindoshlar. Ya'ni boshqa millatlar uni o'zining milliy vujudida, milliy jismoniyatida bir parcha hisoblaydi. Go'yo uning badanining bir parchasi. Bir milliylik u. Siyosiy emas. Tabiiyki siyosiy ma'no berishkin bo'ladi. Agar siyosiy ma'no bermay, uni bir xos millatning belgisi deb tunusin bo'ladi ashunda. Ammo bizdagi ahvollar boshqacha. Nayt nurg'un Uyg'ur milliy bayrog'idan qochadi. Buni nima deb tushunamiz? Buning asosli sababi vatandan elib chiqqan texichi ruhiy asoratdan qutulolmayotgan qo'rqinchdir. Bu qo'rqinch haqida qarindoshlarimizdan Mamtimin Ala tahlil qilib yozdi. Keyin Ruqiya songlimiz yozdi. Men bilganimcha tatlashtirdim. Bizning ko'pinchimiz jismoniy erkinlikka erishgan bo'lsa-mu, ruhiy asoratda hayotini davom qilyapti. Buning uchun bu qarindoshlar ichidagi oshkora Xitoyparastlardan boshqalarga milliy ruh tarbiyasi elib berilishi kerak. Cho'nglarga elib beriladigan milliy ruh tarbiyasi bir qadar qiyin bo'lib, buni cho'qim ma'lum joyga qarorlik to'planish aqsidi bo'ldi. Shunga buni tashkillash yanada tashkilotchilarning vazifasi. Faoliyatlarda, to'planishlarda bolalarga alohida rol berish. Bu keyingi avlodlarimiz xususida intayin muhim. Jamoatning oldida maqtalish kichik bolalar uchun nayt cho'ng ish. Ilhom baxsh bir ish bo'lib, bolalarni naqsha etkizish, milliy marsh va boshqa siyosiy tashviqot rolidagi naqshalarni. She'r diplomatiya qildirish, zehn sinash musobaqalarini milliylikka to'yindirib elib berish qatorliqlar orqali yangi bir avlodimizni sog'lom psixikaga ega vatanparvarlardan qilish tamoman mumkin. Bularning hammasi niyatimizga bog'liq ishlar. Niyatdagi butun ish harakatimizda xohlamas aks etadigan bo'lg'achqa, niyatimizda bo'lsa, ya'ni yoshirin evimizda jimiy hadda harakatlarimiz milliylashadi. Milliylik jilolanib turdi, avlodlarimiz
mana şu milliylik juqudu. Bu tema bunun bilen tugap ketmeydi qarindaşlar. Bunun bilen tugap ketmeydi. Kelgiside yana yeni bayqaş, yeni tefekkür meyvelerimiz bolsa, yana köpçülük bilen ortaklaşımız. Hazırcha müşahede toxtayman. Anlığınlarga rahmet ve bunu ortaklaşkanlarga texim rahmet. Sual soraydiganlar bolsa, sual sorsanlar, bularga teximi köp rahmet. Allah hemmanlardan razı olsun.